Bori bilan yashashga odatlanaylik. Orzu havasga berilavermaylik. Bormi oling, yo'qmi kutib turing. Qarzga olib yemang u narsani, qarzga olib kiymang. Zarurat bo'lsa mayli. Qish keldi, ko'mir zarurat, pulingiz yo'q, qarzga olib turing. Uyga tezroq ko'chib kirishingiz kerak, eshik romga pul bo'lmayapti. Qarzga olib turing, zarurat. Lekin bizni olayotgan qarzlarimizni hammasi ham shunaqami? Aksariyati orzu havasmi? Bu qarzni, mana shu kreditni zararlaridan protsent, foizlar. Kreditlarning aksariyati ribo bilan, foizi bilan beriladi. Bu esa ribo, gunoh kabiralardan. Isrofgarchilik, hashamat yana bitta zarari. Kredit olish oson bo'lganligi uchun insonlar qarz olishi oson bo'lganligi uchun imkoniyatidan tashqari sarflashlikka, hashamatga, zarur bo'lmagan narsalarga sotib olishlikka haris bo'ladi. Agar shu qarz olish qiyin bo'lsa, qarzga birov pul bermasa yoki buyum bermasa, sabr qilib majbur yashaydi.